Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Ko'priklar va tunnellar fanidan temir va avtomobil yo'llaridagi ko'priklar haqida umumiy ma'lumotlar mavzusidagi ma'ruzani e'tiboringizga havola etamiz. Ko'priklarni asosiy turlari haqida gaplashadigan bo'lsak, demak, ko'prik inshooti deb transport magistralini biron bir to'siq tusidan o'tkazilishini ta'minlaydigan inshootga, ya'ni sun'iy inshootga ko'prik deb atar ekanmiz. Ko'prik o'tuvi ko'prikni va u bilan bog'liq bo'lgan inshootlar, ya'ni yaqinlashuv yaqinlashuv ko'tarmalari ikkinchi pozitsiyada ko'rib turibsiz. Bundan tashqari suv oqimini yo'naltiruvchi regulyatsion inshootlar 3-chi pozitsiyada ko'rganingizdek va 4-chi pozitsiyada qirg'oqni mahkamlaydigan qurilmalarni, ya'ni traversalarni o'z ichiga oladi. Ko'prik inshooti demak, qirg'oq tayanchlaridan ko'rib turganingizdek, 1-chi pozitsiyada chetki tayanch ham deymiz. 2-chi qayr, ya'ni oraliq tayanchlardan va tayanchlar orasini berkitib yuklardan tushayotgan og'irlikni tayanchlarga, ya'ni gruntga uzatish, zamin gruntiga uzatadigan oraliq qurilmalardan tashkil topar ekan. Bu esa rasmda ko'rib turibsiz. Ya'ni tayanchlar orasiga ma'lum bir oraliqlarni ularni berkitib turish uchun va yuklarni zaminga to'g'ri o'tkazadigan oraliq qurilmalardan tashkil topar ekan. Oraliq qurilmalar ustida esa transport vositalari, avtomobil yoki temir yo'l transporti harakatlari o'tar ekan. Demak, bu yerda ko'prik polotnosi joylashtiriladi. Bu yerda bundan tashqari 5-chi pozitsiyada qoziqlik poydevorlarini ham ko'rishingiz mumkin. O'rtadagi oraliq qurilmani biz o'zan oraliq qurilmasi deymiz. O'zan deganda, ya'ni suv ustidagi oraliq qurilma aytiladi. Agar chekkadagi oraliq qurilmalar yoki chetki oraliq qurilmalar yoki qayr oraliq qurilmalari deb aytsak ham bo'ladi. O'zan va qayr tushunchalari, qayrda agar suv bo'ladigan bo'lsa, tushunchalar mavjud bo'ladi. Endi ko'prik deb biz biron bir to'siq ustidan o'tkazilgan inshootga deb aytib o'tdik. Bu yerda to'siq bu, ya'ni suv bo'lishi mumkin. Suv ustidan o'tayotgan inshoot, ma'lum bir balandlikda suv ustidan o'tayotgan inshoot deb biz ko'prik deb aytar ekanmiz. Demak, ko'prikda eng muhim o'lchamlari va turlari quyidagilardan iborat. Ushbu rasmda chiqamiz. Demak, ko'priklarimiz uzunligi bo'yicha kichik ko'prik, o'rta ko'prik va katta ko'priklarga bo'lar ekanmiz. Ko'priklarni to'la uzunligi 25 metrgacha bo'lsa, kichik ko'prik, 25dan 100 metrgacha bo'lganda o'rtacha ko'prik va katta ko'prik deb 100 metrdan katta bo'lgan ko'priklarni katta ko'prik deb aytar ekanmiz. Ko'prikki uzunligi deyilganda, demak, ko'prikki chetki tayanchlarini tashqi qirralari, ya'ni mana ko'rib turganingizdek, 1-chi pozitsiyada chetki tayanchni ko'rib turibsiz va shu chetki tayanchi tashqi qirrasidan uni keyingi chetki tayanchi tashqi qirrasigacha bo'lgan umumiy el masofaniga biz ko'prikki uzunligi deb aytar ekanmiz. Demak, ko'prikimizda sof oralig'i degan tushuncha bor. Bu yerda L0 deb olamiz, ya'ni buni biz suvning pastki sathi, ya'ni ko'rib turganingizdek, suvning pastki sathini ko'rib turibsiz chizmada va suvning yuqori sathi, bu ham tepadagi sathi ko'ryapsiz. Ushbu sathlar orasidagi o'rtacha chiziq bo'yicha oraliqlarni sof uzunligi aytar ekanmiz. Bu yerda o'rtadagi tayanchlarni hisobi olib tashlanadi, ya'ni chetki tayanchdan boshlab L01 masofa tashlanadi, L02 va L03. Bu yerda o'rtadagi ikkita o'rta tayanchning eni hisobga olinmagan masofaga, ya'ni ushbu L0 larning yig'indisiga biz
ko'prigi safaralar deb aytar ekanmiz. Ko'prigimizning balandligi degan tushuncha bor, h, ya'ni agar da suvda bo'ladigan bo'lsa bu ko'prik, demak suvning pastki sathida demak harakat yuzasigacha, ya'ni qatnov qismigacha bo'lgan masofaga biz ko'prik balandligi deb aytar ekanmiz. Ko'prik osti sof balandligi deyilganda, ya'ni buni biz h0 bilan belgilaymiz, ya'ni oralık oski qurilmasidan oralık ostidan suvning yuqori sathi geçe bo'lgan masofa aytilar ekan. Buni masofani minimal 0,5 metr deb qabul qilinadi. 0,5 va undan katta bo'lishi mumkin. 0,5 metrdan kichik bo'lishi olinmaydi. Endi ko'prikning qurilish balandligiga keladigan bo'lsak, h, kichkina h bilan aytib ketamiz. Rels ostida, demak, qatnov qismi ostida oraliq qurilmani ostigacha bo'lgan masofaga biz ko'prikning qurilish balandligi deb aytar ekanmiz. Tayanch balandligi keladigan bo'lsak, bu yerda tayanch balandligi tayanch tepasida qurilgacha bo'lgan masofaga aytamiz. Hisobiy oraliq degan tushuncha bor. Hisobiy oraliq oraliq qurilmalarning ikki bo'shli tayanchlari tayanish o'qlari orasidagi masofa. Agarda ikkinchi pozitsiya ko'rsatilgan chetki oraliq qurilma oladigan bo'lsak, ushbu oraliq qurilma ikki tomondan ikkita tayanch qismiga o'tiladi va ushbu tayanch qismlar o'qlari orasidagi masofaga biz hisobiy oraliq metrni tashkil qiladi va har ikki tomondan 35 santimetrdan o'qqacha bo'lgan masofa chetki tomondan olinadi. Ko'prigimizning kengligi ikki tomondagi panjaralar orasidagi ochiq masofaga aytiladi. Oraliq qurilmaning kengligi esa eng chetki bosh to'sinlar o'qlari orasidagi masofaga aytiladi. Qatnov qismining kengligi, demak, avtoyo'l ko'priklarida oladigan bo'lsak, xavfsizlik palatalari ichki qirralari orasidagi masofaga aytilar ekan. Qatnov palatnosining kengligi degan tushunchada bu yerda to'siqlar, ya'ni panjara to'siqlari orasidagi masofa, ya'ni perilidan keyingi perilgacha bo'lgan masofaga aytiladi. Yaqinlashuv yo'l izlari degan tushuncha mavjud. Bu yaqinlashuv yo'l izlari ko'prikning ikki kirish va chiqish joylarida bo'ladi, ya'ni yo'l ko'tarmasini ko'prikgacha uchastkalar, ya'ni kichik ko'priklar uchun bu uchastkaning uzunligi 50 metr, o'rta ko'priklar uchun 200 metr va katta ko'priklar uchun esa 500 metr deb bo'linadi. Tayanch qismi degan ko'prikda qurilmamiz mavjud. Bu yerda tayanchlar ustida joylashgan bo'ladi tayanch qismlari va tayanch qismlarining vazifasi oraliq qurilmadan tushayotgan doimiy va vaqtinchalik yuklarni tayanchga uzatadigan konstruksiyaga biz tayanch qismlari deb bo'linadi. Ya'ni uni klassifikatsiyalanishini ko'rib o'tamiz. Vazifasiga ko'priklar vazifasiga ko'ra, materialiga ko'ra, qatnov qismining oraliq qurilma yuk ko'taruvchi konstruksiyasiga nisbatan joylashuviga ko'ra, to'siqlardan oshib o'tishiga ko'ra, statik sxemasi va yuk ostida ishlashi xarakterligiga ko'ra, demak, 5ta prinsipial oiladan iborat bo'linishi, ya'ni materialga har bir bo'linishini biz hozir keyingi slaydda sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Demak, birinchi vazifasiga ko'ra ko'priklar qanday turlarga bo'linishini ko'ramiz. Demak, temir yo'l ko'priklari qaysi sohada qo'llanilishiga ko'ra: avtomobil yo'l ko'priklari, shaharda shahar ko'priklari, shaharda chiroy ochish uchun arxitekturaviy bezak berish uchun ham shaharda ko'priklarning arxitekturaviy bezakka katta e'tibor qaratiladi. Aralash ko'priklar, bu yerda aralash ko'priklarda qatnov qismi ikki qismdan iborat bo'lib, ya'ni sath ikki qismdan iborat bo'lib, birinchi qismda temir yo'l, ikkinchi qismda avtoyo'l yoki buni teskarisi yoki bir metropoliten va hokazo transport inshootlari
bir vaqtning o'zida bitta ko'prikda 2 yoki undan ortiq bo'lgan qatnov qismlari mavjud bo'lganda aralash ko'prik deb aytar ekanmiz. Demak, maxsus ko'priklar agarda bitta shaharning bir qismidan ikkinchi qismiga aytaylik bir quvurni olib o'tish kerak bo'lsa yoki bir suvni olib o'tish kerak bo'lsa, maxsus ko'priklar korxonalar uchun ham qo'llanilishi mumkin. Piyodalar o'tish ko'priklari shaharlarda juda ham ko'p ko'ramiz, ya'ni yer usti ko'priklari yoki yer ostida bo'ladigan bo'lsa, yer osti o'tish joylari, ya'ni buni metrolarda ham ko'rishimiz mumkin. Demak, muhtaram, hurmatli talabalar, bizga keyingi to'siqlardan o'tishga ko'ra ko'prik turlari bilan tanishamiz. To'siqlar, to'siq deganda bir katta bir suv bo'lishi mumkin yoki bir jarlik bo'lishi mumkin. Aytaylik, bir jarliklar ustidan o'tadigan, daralar ustidan o'tadigan ko'prik turlari bu viaduklar deb atarganmiz. Yoki yo'l o'tkazgichlar, estakadalar va aqueduklar haqida hozir tanishib o'tamiz. Demak, viaduk deb nima keltiradi? Viaduk yo'lning chuqurlik, jarlik, dara ustidan o'tkazishga mo'ljallangan ko'prik inshooti bo'ladi. Bu boshqa ko'priklarga nisbatan tor sharoitda sharoitlarida yoki bir bitta pasiyokadan ikkinchi pasiyokaga ishxonani, korxonani suvini yetkazish uchun bo'lishi mumkin. Demak, jar, dara, daryo, yo'l ustidan o'tkaziladigan nov yoki quvurdan iborat ko'priksimon estakada ko'rinishidagi inshootga aytishimiz mumkin va buni bir qancha asrlar davomida italiyalik ko'prik sozi akveduklarni zani to'siqlar o'zidan o'tishiga ko'ra turli yo'l o'tkazgich bu shahar sharoitida juda ham ko'p qo'llaniladi. Demak, yo'l o'tkazgich deb bu yerda ko'prikka aytib o'tdik. Demak, ko'prik o'zi suvdan ustidan o'tayotgan inshoot edi. Yo'l o'tkazgichi tegida, demak, bu ham ko'prik inshoot hisoblanadi, lekin buning ostida hech qanday bir suv bo'lmaydi. Bir transport magistralini boshqa suv ustidan turli sathda o'tkazish uchun mo'ljallangan ko'prik inshoot hisoblanadi. Ya'ni chunki yoki avtoyo'l ustidan temir yo'lning ustishi o'tishi mumkin va bunda ko'prik, bunday ko'prik turlarida, demak, nasib, ya'ni ko'tarma qismi ham katta bo'lishi mumkin. Keyingi rasmlarda sizlar avtoyo'l o'tkazgich va temir yo'l o'tkazgichlarni ko'rishingiz mumkin. Mana pastki rasmda avtoyo'l o'tkazgich paragrafida temir yo'l o'tkazgichlarni havolalardan ham ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bitta kesishmalardagi transport magistralini ta'minlaydigan ko'prik inshootiga biz o'tkazgich deb aytarkanmiz. Estakada, bu estakada yo'lning yer sathidan biron bir balandligida 5 metr, 6 metr, 10 metr va hokazo bir balandlikda o'tkazish uchun mo'ljallangan ko'prik inshooti hisoblanadi va bu yerda yo'l bilan parallel ravishda estakada necha kilometrlab davom etishi mumkin. Aytaylik, estakada bilan yo'l o'tkazgichni o'ziga xos farqiga keladigan bo'lsak, bu bir-biriga yaqin bo'lgan inshoot, lekin estakadada yo'l uzunligi aytaylik 1 kilometrga, yarim kilometr bilan chegaralanmagan bo'ladi va bu yerda 1 kilometrdan tortib toki bir shaharning boshqa burchagidan ikkinchi burchagigacha ko'prik inshooti davom etishi mumkin. Bunga misol qilib, talabalar sizlarga hozirgi kunda Toshkent shahridagi yer usti metropoliteni, ya'ni estakada tipidagi yer usti metropoliteni aytishimiz mumkin. Ya'ni xalqa simon metropoliten 52 kilometrni tashkil qiladi. Sergeli liniyasiga yer usti metropoliteni esa estakada tipidagi 701 kilometrni tashkil qiladi. Bunday tipdagi inshootlarni estakada turiga hisoblasak bo'ladi. Demak, ko'priklarning klassifikatsiyasi quyidagi belgilar bo'yicha amalga oshirilishini aytib o'tdik.
Bundan tashqari bizda eski ko'priklar ham mavjud. Demak, 1907-yilgacha bo'lgan me'yorlar bo'yicha hisoblangan va 100 yildan ortiq ekspluatatsiya qilinayotgan ko'priklarga biz eski ko'priklar deb aytar ekanmiz. Demak, keyingi ko'priklarni statik sxemasi va yuk ostida ishlash xarakteriga ko'ra prinsipial sxemasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, sizlar bilan. Demak, bu yerda bu sxemada arkali ko'priklarga bo'linar ekan, vantli ko'priklar, qirqilmagan va konsolli, kombinatsiyalangan ko'priklarga, to'sinli qurilgan ko'priklarga, romli ko'priklar va osma ko'priklarga bo'linar ekan. Demak, statik sxema deyilganda biz nazariy mexanika, qurilish mexanikasi, materiallar qarshiligi fanlaridagi biz balkalarni ishlaganimizda statik sxemalarni yaratib olganmiz va statik sxemasi bo'yicha, demak, ko'prikning sxemasi o'zgaruvchan bo'ladi va unda turli xil yuklar ostida ishlash xarakteri bo'ladi. Bu bo'yicha ham ko'priklar turli ko'rib turganingizdek 7 xil ko'prikka turga bo'linar ekan. Ushbu ko'priklarni sizlar bilan quyidagi rasmlarda ham ko'rib turibsiz. Demak, birinchi pozitsiyada berilgan A rasmida to'sinli qirqilgan ko'prikni ko'rib turibsiz. Bu yerda ko'priklarning oralig qurilmalari bir-biriga nisbatan uzunlikli. Har bitta tayanch ustiga ikkita oralig qurilma o'zaro bog'lanmagan holda, ya'ni tayanch qismiga bog'langan holda o'tirar ekan. Demak, har bitta oralig uzunligi alohida-alohida bo'ladi va bular alohida yuklar orqali oralig tayanchlarga tushar ekan. Ikkinchi B pozitsiyada bu yerda uzluksiz bo'lgan oralig qurilmali ko'prikni ko'rib turibsiz. Sxemaning uchinchisida uzlukli konsolli, ya'ni o'rtadagi qismda osma oraliq va o'rtagacha bo'lgan qismda konsol oraliqlarni ko'rishimiz mumkin ekan. Keyingi pozitsiyada romli ko'priklarni ko'rib turibsiz. Romli ko'priklarda xarakteristik jihati, ya'ni tayanchlar bilan oraliq qurilmalar o'zaro birikib, fikr konstruksiya holatida ko'rsatilgan. Keyingi rasmda ko'rganingizdek, arkasimon ko'priklarning Z rasmda ko'rganingizdek, osma ko'priklar I rasmda vantli ko'priklarni ko'rib turibsiz. Bundan tashqari hozir endi rasmlarda ham ushbu ko'priklar turlarini yana bir martadan ko'rib chiqamiz sizlar bilan. To'sinli qurilgan ko'priklarni ko'rib turibsiz. Hayotdagi ko'rinishi, ya'ni anklin pop liniyasi orasida, demak, tayanch ustida ular o'zaro qirqilgan sifatda turadi va ushbu choklarni biz deformatsion choklar deb atar ekanmiz. Keyingi rasmda avtoyo'l ko'prigini ko'rib turibsiz. Keyingi rasmlarda esa romli ko'prigini ko'rib turibsiz. Romli ko'prigida hozir aytib o'tganimdek, tayanch bilan oraliq qurilma o'zaro birikkan konstruksiyadan iborat va bu yerda yugurayotgan oqu misoldagi ko'prikni ko'rishingiz mumkin. Keyingi ko'priklarni turib, vantli ko'priklar, bu yerda vantli ko'priklarda ham ushbu farqlarni, ya'ni piron qismida har xil shakldagi ko'rinishlar mavjud, ya'ni X ko'rinishlar yoki A ravishdagi ko'rinishlar piron yoki bir H ravishdagi yoki bir to'r ko'rinishlar mavjud. Demak, jahon ko'priksozligida chet elda juda ham katta oraliqlarni yopishdi xizmat qiladigan ko'prik inshooti bu, demak, vantli ko'priklar sarasiga kiradi. Bu vantli ko'priklarni har xil joylarda, daralarda ham, shahar sharoitida ham, katta dengiz, daryolardan o'tishda keng foydalaniladigan ko'priklarning turiga kiradi va ushbu ko'priklar arxitekturaviy jihatdan shahar chiroyiga chiroy qo'shadi. Keyingi ko'prik arkali ko'priklar, bu yerda arkali ko'prikni ko'rib turibsiz. Arkali konsolli desak ham bo'ladi. O'rtada ya'ni osma oraliq va ikkita chetki tomonda konsol oralig'i ko'rsatilgan. Bu yerda fermali
hamkorlik ko'prik ko'rishimiz mumkin. Fantli ko'priklarni turini ko'rdik. Demak, osma ko'priklar bu ham chet el ko'prigi sohasida juda ham keng rivojlangan, ya'ni 20 asr boshlaridan boshlab Amerika va boshqa chet ellarda juda ham ko'p qurilgan. Bunday ko'priklar ko'rib turganingizdek, bitta yopganda uzoqi, masalan, 2 kilometrgacha bo'lgan oralig'larni ham yopish mumkin. Guinness rekordlariga kirgan ko'prik, bunday ko'priklarning turiga misol uchun demak, Yaponiyadagi Akashi Keiko ko'prigini aytishimiz mumkin. Umumiy oralig'i 1901 bitta oralig'ining uzunligi pilonlar yo'lgacha 1997 metrni tashkil qilishi bilan o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Bu ko'prik, bu ko'prikda Guinness rekordini yangilagan ko'priklarning sarasiga kiradi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda osma troslar va umumiy pilon va bekirlik to'sinidan iborat bo'lar ekan. Keyingi rasmda piyodalar ko'prigini ko'rishimiz mumkin. Piyodalar ko'prigida shaharda piyodalarni aylanishi uchun piyodalarga bitta daryoni uchetidan bu chetiga piyodalarni o'tkazish uchun ham piyodalar ko'prigini qurishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu chiroyli shahar chiroyini ochish uchun ham o'ziga xosligi bilan ajralib turadi bunday ko'priklar. Ko'prigini keyingi misolda ko'rishimiz mumkin. Shahar sharoitida ko'rib turganingizdek, arxitekturaviy jihatdan oralik qurilmalarning o'rtadagi qismining balandligi va chekkadagi qismining balandligi o'zidan bir muncha farq qiladi. Ya'ni bir perimetrni vasat deymiz, bundan oralik qurilmalar va ko'rib turganingizdek, bu Sankt-Peterburg shahridagi ko'prik va o'rtadagi oralik qurilmaga agar ahamiyat beradigan bo'lsangiz, bu yerda kemalar qatnovi uchun kunning kechki paytida, ya'ni tun vaqtida bu oralik qurilma, ya'ni bir tomonga yoki ikki tomonga ochilib, bu yerdan kema qatnovini o'tkazish uchun sharoit yaratib beradigan ko'priklar, demak, shahar ko'priklarida bunday ko'priklar Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida yoki deylik, Kiyev shaharlarida, Ukrainaning yoki bir Venetsiyada, Amsterdam shaharlarida bunday shahar ko'priklariga arxitektura jihatidan har xil bezaklar berilgan yoki bir aytaylik bir sherlarni timsoli yoki bir sfinkslarni timsoli yoki bir o'sha joyga tegishli bo'lgan ma'lum bir o'sha shaharga tegishli bo'lgan ma'lum shaxslar bo'ladigan bo'lsa, ularning bir haykali, bir ko'prikning bir chetki tomonida shunday bir haykallar yoki bir monument timsollari qo'yib qo'yilishi juda ham shaharni ko'rkiga ko'rk berishi bilan o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Bunday shahar ko'priklarida odamlarni piyodalar qatnash yo'lakchasi ham odatdagidek 1 metr yoki 1,5 metr emas, masalan 1,5 metrdan 2,5 metrgacha ham bo'lishi mumkin. Ya'ni odamlar shaharni ko'rish uchun piyodalar yo'lakchasi ham katta bo'lishi maqsadga muvofiq deb hisoblanadi. Keyingi turdagi ko'prik, demak, aralash qatnov avtomobil va temir yo'lidagi ko'prikni misol qilish mumkin. Tepa qatnovdan, demak, temir yo'l o'tadigan bo'lsa, pastki qatnovni ko'rib turganingizdek, avtomobil yo'lini ko'rishimiz mumkin ekan. Keyingi rasmda, demak, maxsus quvur o'tkazgich ko'prikni aytish mumkin, ya'ni shaharni u joydan bu joyga yoki xizmat qiladigan, ya'ni maxsus bir quvurni o'tkazyapti ko'rib turganingizdek. Bunday ko'priklarga biz maxsus quvur o'tkazgich ko'priklar deb aytar ekanmiz. Demak, to'sinli qirqilmagan ko'prikni ham misolingizda ko'rib turibsiz. Bu yerda oralik qurilmalar, keyingi oralik qurilmalar, ya'ni ko'prikning u boshidan bu boshigacha bo'lgan oralik qurilmalarning uzunligi hech qayerda bir uzunlikli ravishda bo'lmagan va uzunliksiz oralik qurilmalardan iboratligini ko'rishingiz mumkin. Arkali ko'priklarga ham yana bitta misolni ko'rishingiz mumkin. Endi yana qatnov o'rtadan qatnov qismini oralik qurilma yuk ko'taruvchi konstruksiyasiga nisbatan joylashishiga ko'ra, demak, ko'priklarimiz ustidan qatnov, ostidan qatnov va o'rtadan qatnov konstruksiyalariga bo'linadi. Bu yerda bu rasmda siz o'rtadan qatnov ko'rishingiz mumkin, ya'ni oralik qurilma konstruksiyasining ma'lum bir kam bo'lsa ham 30% yoki 20% konstruksiya qismi pastki tomonda, asosiy qismi tepa tomonda bo'ladigan bo'lsa,
ne aldın ki resimle demi katın o kısmı asıdan bölgen. Maksatga muvofiq bo'ladi. Endi qatnov qismi ostidan bo'lgan fermalik oraliq qurilmalarni keyingi temiryo'l ko'prigida ham ko'rib turibsiz. Demak, qatnov qismi ustidan bo'lgan arkali ko'prikni misolda ko'rib turibsiz. Qatnov qismi demak tepadan bo'lyapti va pastki qismda asosiy konstruksiyaga ega ekan. Demak, qatnov qismi ustidan bo'lgan ko'priklarni biz qanday sharoitlarda quramiz? Bu yerda tuproq tog' sharoitlarda qo'llashimiz mumkin yoki bir tuproq ko'tarmasi yetarli bo'lgan sharoitlarda biz qatnov ustidan bo'lgan arkali ko'prik arkali yoki bir fermali ko'priklarni qurishimiz maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Quyidagi ko'priklarni alohida guruhlari haqida ham gaplashib o'tamiz, ya'ni ochiladigan ko'priklar va suzuvchi ko'priklar, ya'ni ochiladigan ko'priklar. O'xshab ko'tariladigan oraliq qurilmalar ko'prik bir rasmda demak oraliq qurilma bir tomonga ochiladigan ko'prik va rasmda buraladigan ya'ni ikkita oraliq qurilma buralib ochiladi ko'rib turganingizdek buni tepa tomondan buralib ochilgan sxemasini ko'rishingiz mumkin. Ushbu ko'priklar odamlarga va shahar transport tizimiga xalaqit qilmagan holda tunning kechki qismida, ya'ni tungi qismida soat kechqurun aytaylik 1:30 dan 01:30 dan ertalabki soat 4:30 yoki soat 5 gacha ertalabgacha bu oraliqlar ochib qo'yiladi va ushbu oraliqlardan kema qatnovlari o'tishi mumkin. Ushbu vaqtda, demak, transport qatnovi tizimi, ya'ni avtomobillar yoki bir temir yo'llar shu vaqtda shu ko'prikdan o'ta olmaydi. Shunga qarab turib, ushbu shaharlarda avtomobil yoki temir yo'llarni kechki, ya'ni tungi reyslari amalga oshirilmasligi yoki ushbu ko'prik ustida amalga oshirilmasligi mavjud bo'lishi mumkin. Aytaylik, Sankt-Peterburg shahrida bir misol tariqasida 7 yoki 8 shunday ko'prik bo'ladigan bo'lsa, agar avtomobil yo'lovchisi, harakatdagi yo'lovchi boshqa ko'prikdan, ya'ni ochilmaydigan bunday razvodnoy ko'prik deymiz, ruschasiga ochilmaydigan ko'prikdan transport harakatini amalga oshirishi mumkin bu vaqtda. Keyingi ko'priklarimiz turi endi suzuvchi ko'priklar deb aytamiz. Bunday ko'priklarni turiga biz maxsus ikkinchi pozitsiyada ko'rib turganingizdek toshga oldida suzuvchi qurilmalarda birinchi pozitsiya panjarali chetki tayanch va uchinchi pozitsiya oraliq qurilmalardan iborat bo'ladi. Bunday ko'priklarni biz O'zbekistonda Amudaryo ustidan o'tgan ko'priklardan misol qilishimiz mumkin. Bizda aralash turdagi, ya'ni avtomobil va temir yo'l qatnovi bo'lgan Amudaryodan o'tgan 660 metrlik ko'prikda ham maxsus suzuvchi ko'priklar quriladi. Ya'ni bitta ko'prikni vaqtinchalik qurib, uni oraliq tayanchlari suzadigan ko'rinishga bo'ladi va ushbu ko'prikning ustida keyingi boshqa ko'prikni ham qurish mumkinligi, ya'ni buning ustida kran ishlab yoki bir jihozlar ishlab, keyingi ko'prikni oldiga olib kelib, maxsus bir qurilma sifatida yoki bir suzuvchi ko'prik sifatida ham ishlatish maqsadga muvofiqligi bilan o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Endi yana bir suv o'tkazuvchi inshootlarni bir turiga keladigan bo'lsak, bu asosan temir yo'l va avtomobil yo'llarimiz ostida asosiy eng ko'p tarqalgan suv inshootlardan bittasi quvurlar hisoblanadi va bu ular yo'l ko'tarmalari ostidan katta bo'lmagan suv oqimlarini o'tkazish uchun ham xizmat qiladi. Bu suv oqimini shakllantirish uchun quvurlarning uchlarida kirish va chiqish kallaklari mavjud bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, kirish joyidagi, chiqish joyidagi kallaklarni ko'rib turibsiz. Quvurlar beton va metaldan tayyorlanadi va ko'ndalang kesimini shakli to'g'ri to'rtburchak, uchburchak yoki dumaloq, avalsimon va bo'lishi mumkin. Endi quvurlarni suv o'tkazish sarfini ko'paytirish uchun ular bir nechta teshikli yoki ikki teshikli, bir teshikli va ko'p teshikli bo'lishi mumkin. Endi ko'priklarni materiallariga materiali bo'yicha turlariga keladigan bo'lsak,
yog'och, tosh, beton, temir beton, metal va kombinatsiyalangan, ya'ni po'lat temir beton ko'priklarni materialiga bo'yicha ko'priklarni turiga bo'lishimiz mumkin ekan. E'tiboringiz uchun rahmat.